Hammaga salom, do'stlar. Hop, do'stlar, man sizlar bilan Lord 001. Do'stlar, hozir o'yinga kirasiz. Bugun Robloxda shu o'yinni o'ynaymiz. Oldingi videoda ko'rgan bo'lsanglar, video chiqmasligi mumkin dedim. Video chiqdi, mana amalladim. Mana. Ovozini pasaytiray. Hop. Do'stlar, shuncha mana bunaqa brainrotlar yig'ganman. Shuncha pul kerak keldi menga. 29 DE. Mana eksklyuziv olganman, do'stlar, bu. Qayerda bo'lsa bo'ladi. Eng qimmat. Mana eksklyuziv. Sekret ham bor, do'stlar, mana. Sekret. Faqat bor, Alessio bor sekretda. Hammasini kuchaytirgan do'stlar. Lekin qayerda ko'rsataman? Mana Lordcraft buni do'stlar, lekin birga tashlab qo'ydik, sizlarga brainrot beraman. Quruq kamera brainrotda. Do'stlar, mana o'g'irlaymiz endi, do'stlar. Приватный serverga kirmoqchi edim. Mana serverga kirib qoldim. Ha, do'stlar, men bilan o'yladim kelmayapti. Приватный server bo'lyapti. Do'stlar, приватный server bitta o'zim o'ylayman-da. Ha, do'stlar, o'rtog'im ham yo'q. Do'stlar, hozir ukamni chaqirib olay. O'shancha videoni to'xtatib turaman. Ukamni chaqirib olaman. Do'stlar. Bu yerda to'xtat. Hop, do'stlar, mana kelib oldim. Ukam ham qo'shildi mana. Bunga ham друзья tashlab qo'ydim, bunda ham mana. Brainrot berganman unga. Mana. Mana bunaqa brainrotlar bu o'zcha kuchaytirib tashlagan. Mana buni trillion sekundga nimani berganman, bo'ldi. Bularni o'zi kuchaytirgan. Spelio, Gulubion o'zim berganman. Do'stlar, istanglar brainrot bor, bunaqasini boshqacharoq bo'lgan. Biz o'rganamiz, mana sizlarga tanishtirib chiqaman. Yoki sotsanglar bo'ladi narsalarni. Sotishni bilmayman, kerak emas. Sotaveraman, bu yerdan sotib olasizlar. Sotaveraman, menga kerak emas. Eng pastiga tushsanglar, mana lazer gun turibdi. Mana shu ham bor. Keyin nima ko'rsatmoqchi edim. Mana bu yerda ochsanglar bo'ladi bu joyni. Indeks, man shuncha brainrot topganman. Rainbow. 82. Hammasini yig'magan ekanman. Sira hozir hammasini shuncha tugatishim kerak. Spaghetti keldi. Bu yerdan bitta mana bor ko'rsatdik. Hozir, do'stlar. Hop, do'stlar, mana. Hop, endi hozir, do'stlar, kristalliklarimiz. Do'stlar, Robux'im bor, o'shaning uchun saqladim. Do'stlar, mana. Hop, sekin uni sotaman. Ana. Ya, do'stlar. Oh, подход ham bo'ldi, lekin men buni boshim kiraman. Do'stlar, kanalga obuna bo'linglar. Obuna bo'lganlarga trilliard sekundlik brainrot beraman. Eng katta brainrot mana bu. 556 levelgacha kuchaytirgan. Qanaqa kuchaytirgan desanglar, o'shanda o'ynab yuruvdim. Mana shu приятный server o'ynab yuruvdim. Приятный server ochgandagi admin kiradi-ku. O'shanda admin kirdi menga ham, yozdi mana bu yerga. Yo, o'zi kirdi menga, ulandi, друзья tashladim. Mana shunaqa brainrotlarni kuchaytirib berdi eventga. Event bo'lar ekan, do'stlar, mana 10 O'sha man eksklyuziv ham mana spam qilganda olganman. Keyin nima, друзья tashlagandan keyin manga ulangandan keyin chopib bordi друзья. Ko'p narsa so'ramoqchi edim, uxlatmoqchi edim. Buni ham bazasi bor ekan, faqat bir etaj. Boshqa qurmagan ekan. Qurib ham o'tirmagan. Uni sekretni Alisiyani undan olganman, uxlatganman. Uxlatish tekin ekan. Yana kirib qolsa, yana uxlataman. Buni DDF. Bilasizlar, buni unaqa free eksklyuziv secret brainrotlar sotilmaydi. Kuchaytirsa, ko'p pul bo'lib ketadi. Mana bunaqa oddiy oddiylar oladi. Masalan, 50 bormi? Блин, qo'shildi. Yo'q edi do'stlar. Ham ikki qo'yaman. Ballerina cappuccina. Do'stlar, hozir pul ko'payib ketadi, pul ko'p. Lekin anaqalar kuchaytirsangiz, bunday oddiy kommunlik uchun tez kuchayib ketadi. Bo'ldi, do'stlar. 4 1 4 0 beradigan. Mana shunaqa do'stlar. Друзья tashladi, birinchi друзья tashlagan odamga mana shu brainrotni beraveraman. Hop. Do'stlar, nima qilamiz desanglar, kutamiz. Ukamani. Kutish qiyin bu. Do'stlar, приятный pulliman manimcha. Pulli manimcha. Robux ochganman. Hop, do'stlar. Hop, mana shunaqa qildik. Do'stlar, ukam gapiryapman, gapirma dedim. Ovozi bari eshitilmaydi, g'alati bo'lib qoladi video. O'shanga sekin ukamni blok qilib. Bo'ldi, chiqardim. Do'stlar, blok qilib chiqaraveradi. Do'stlar, chunki приятный серия ukam приятный серия. Hop, do'stlar, mana. Endi do'stlar, steal brainrotlar o'g'irlaymiz. Do'stlar, ko'p qotiryapman, chunki gapiryapti. Do'stlar, nima, Robuxga mana buni sotib olishim ham mumkin. Hop, do'stlar, hozir endi to'g'irlamoqchiman, aytib yo'q. Tezroq mana tez kuchayadi. Epiklar tezroq kuchayadi. Do'stlar, bajarib qoladi mana shunaqa. Shuning uchun ko'p tez o'g'irlayman. Do'stlar, bak. Sekin bunaqa boramanda. Bo'ldi. Do'stlar, ucha oldim. Do'stlar. Tepaga chiqib, oxirgi qavat. 9-etaj, 9-etajni ochib berdi menga admin. Bitta men uchun ochib berdi mana shu. Hop, do'stlar. Hop, do'stlar, mana. Hop. Do'stlar, mana shu qo'yamizda. Buni kuchaytiramiz sekin. Garam mararam raraman mararaman. Bu SXga o'xshaydi. Bu yerda brainrotlarim bo'lishi kerak hech narsa. Ya tepa brainrotlarim nima bo'lib qoldi? Shu birinchi qavatda ko'rdim faqat. Shuni 8-etajda brainrotim bor edi. Do'stlar, manimcha admin upgrade qilganda 9-qavatni menga ochish uchun pulga ochib olgandim. Manimcha, mana shu yerda ochgan brainrotlarni. Bu yerda emas, do'stlar, bu yerda. Nima, bunaqa brainrotim turuvdi. Hozir pulini ko'rsataman. Sekundiga mana shunaqa beradigan brainrot. Plate qo'shibdi. Hop, mana. Nechinchi o'rindaman? Mana updating deyapti. Man nechinchi o'rindaman? Mana do'stlar, lekin soatlab. Lekin to'rtni qo'yibman. Ikkinchi o'rinda ham yo'q. Narsa bitta. Birinchisi. Ikkinchisi. Matteo tushdi, Matteo. Telefon to'qqizinchi qavat. Gap qo'yamiz-da. Matteo! Bir qavat qarangda ko'p qottirgan. Endi chiqib, do'stlar, bo'ldi. Kim 180, ikkinchi 180 odamga bu. Mana shunaqa ham obuna bo'lishi kerak do'stlar. Do'stlar, bitta o'zim o'ynab o'tiribman hozir. Admin meni nechinchi o'ringa qo'yibdi? Lekin do'stlar, mana shu yerda bo'lishim kerak, man ko'rsataman dedim. Va oxirlarlarda. Xuddi mana shunaqa, lekin o'sha 119 DTK mana shunaqa edi. Admin ko'rayotgan bo'lsa qaytarib bersin. To'g'ri qo'yganman do'stlar uni. Topga shu yerga. Mana o'rtog'im mana biron rosa yuribdi, mana. Update bo'ldim mana. O'g'irladim. Mana bu 3-chi o'ringa. Mana teleport qila olasan deyapti. 9-chi qavatga qilaman. Mana. Bot! Hotspot! Arkadaşlar, endi mana shu yerdan birinchi o'ringa Matteo, ikkinchi o'ringa bu, uchinchi o'ringa bu. Barchalar shu bilan qo'yib oldim. Keyin do'stlar, adminlar mana bag'i to'g'rilasa, mana bitta o'tib o'yinni ham qilish kerak. Admin topishi mumkin, lekin faqat man bloklab olgan bo'lishim mumkin. Do'stlar, bilib tashlaman, xabar yuboraman. Xabarlashaman. Chocolatini panchoncholi, chocolatini panchoncholi. Mana do'stlar, chocolatini panchoncholi. Iya, mana strawberry elephant. Do'stlar, bor edi, qaysi Robuxli odam yo'qlab qo'yganman. Do'stlar, kechali boshqa odam birovga ketsam, mana yerda stel turadi. Robuxli bir marta stel qilsa bo'ladi. Robuxli ikki marta, nechta necha martadir stel qilsa bo'ladi. O'shaning uchun men uxlatib qo'yganman. Bor edi o'zi menda. Mana bundan tushdi. Bittasi bundan tushdi, keyin yana bitta miyavlim bor edi, miyavlim. Biror ko'rgan bo'lsanglar. Bu yerda bor miyavlim, to'rtta miyavlim bor edi. Ikkala uxlaganman-da, AFK bo'ldi. Qaytdim. Qaytdim, приятный sevimga kirib olgan. Men bilmayman kimligini. Uxlab qoladi. Uxladim ammo. Mana uxlab. Mana shunaqa uxlashim. Do'stlar, necha minut? 14 minut bo'ldi. Do'stlar, hamma xayr, bugungi videom mana shu edi. Do'stlar, bitta qani emotsiyalar. Hayır. Bo'pti, hamma do'stlar.